Har bir davlat uchun taraqqiyot yo'lini tanlashning muhim vazifalari bor. Bizning bu boradagi maqsad-muddaolarimiz bosh qomusimizda mujassam va u 28 yildirki dunyo hamjamiyatiga O'zbekistonning salohiyati, rivojlanish tendensiyalarini namoyish etmoqda. Sana munosabat bilan mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalarida ham turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Parijdagi elchixonamiz vakillari konstitutsiyamizning 28 yilligiga alohida tayyorgarlik ko'rib, vatandoshlarimizni o'ziga xos milliy uslubda bezatilgan tadbirlar zalida qarshi oldi. Bu zal pandemiya davri bo'lishiga qaramay Buxoro viloyati hokimligining ko'magida hunarmand ustalar tomonidan qaytadan ta'mirlanib, ishlatilgan barcha qurilish ashyolari mahalliy, ya'ni mamlakatimizdan keltirilgan. Fransiyada yashab turli sohalarda faoliyat yurituvchi olimlar, yirik kompaniya vakillari va talabalar ishtirok etgan tadbirda demokratiya hamda ijtimoiy adolatga sadoqat va insonparvarlik tamoyillarini o'zida mujassam etgan konstitutsiyamiz tufayli yaratilgan huquqiy imkoniyatlarning samarasi va albatta davlatimiz rahbarining faol tashabbuslari asosida yurtimiz tomonidan erishilayotgan ulkan yutuq va natijalar vatanimizning xalqaro maydonda o'z o'rni muntazam yuksalib borayotganligi alohida ta'kidlab o'tildi. O'zbekiston bilan birdamlik gumanitar loyihasi asoschisi Sherzod Zufarov O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga ko'ra Shuhrat medali bilan taqdirlangan edi. Tadbirda yuksak mukofot o'z egasiga topshirildi. Vatanimizni bizning asosiy qonunimiz konstitutsiya qabul qilingan kuni bilan chin dildan tabriklaymiz. Shu munosabat bilan elchixonamizda o'tkazilgan tadbirda vatandoshlar bilan birgalikda vatanimizni sog'inib shu pandemiya davrida ko'plar ko'rishmadik. Bir-birimizni ko'rishib vatanda bo'lgandek bo'lyapmiz. Vatandoshlarimiz yangi loyihalarni ma'lum qilib, bu borada mamlakatimiz rivojiga o'z hissalarini qo'shishga tayyor ekanliklarini bildirdilar. Tadbir doirasida shuningdek joriy yil elchixona qoshida tashkil etilgan milliy iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha takliflarni ishlab chiqishda vatandoshlar bilan o'zaro hamkorlik asosida iqtisodiy islohotlarga yordam tashabbus guruhi a'zolari bilan uchrashuv ham tashkil etildi. Unda Fransiyada yashab faoliyat yuritayotgan tajribali vatandoshlarimiz umuman O'zbekiston fuqarolarini ushbu davlatda ish bilan ta'minlash masalalariga keng jalb qilishga kelishib olindi. Konstitutsiya bayrami munosabati bilan chet ellarda, xususan Yaponiyada o'zbek tilini o'rganib, bizni kuzatib borayotgan xorijliklar ham tabrik yo'llashgan. Assalomu alaykum. Mening ismim Yuka. Men yaponiyalikman. Hozir Yaponiyadagi Tokyo Chettilar universitetida o'zbek tili va rus tilini o'rganyapman. Va men bu yil martgacha 7 oy Toshkent davlat sharqshunoslik universitetida o'zbek tilini o'rganganman. O'zbekiston xalqini bugungi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligini 28 yilligi bilan chin dilimdan tabriklayman. Sizlarni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiya qabul qilganligining 28 yilligi bilan tabriklayman. O'zbekiston xalqiga doimo sog'lik, salomatlik tilayman.